Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ra'no Shodiyeva ilk bor qanday kasallik sabab operatsiya bo'lganini ma'lum qildi. Nima dedi, meditsinskiy termin bilan ayta olmayman. Udalib qilgan. Va sog'lomini qoldirishgan jigar bu o'sa degan narsa davolasi o'sha olib tashlagan foizini bu bir yil davomida yana ham o'sib yana ham joyga tushadi. Oson amaliyot bo'lmadi, juda qiyin, mashaqqatli, chunki jigarni o'zi agar sizlar bilasizlarmi yo'qmi jigari o'zi 300 ta funksiyasi bor organizmni ishlatish uchun. O'shanga jigarda juda ko'p qon tomirlari ko'p. O'shani hammasini joy-joyiga tikib qilish kerak, bo'lish kerak. Ha, Türkiye'de ben 5 aydan beri şottaman. Hazır mola cevabıma. Kimyoterapiye de ben. Acaba dem klinikası da mı?